أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد Assalamu alaikum qarindoshlar. Biz bugün Qur'onning grammatik tahlili namli darsimizning 2-chi darsini o'qiymiz. Bugungi darsimiz Suratul Baqara surasininki 1-ci ayetidan 5-ci ayetigacha bo'lgan 5 oyatninki grammatik tahlilini ko'rib o'tamiz. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fih hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil gaybi ve yuqimunas salata ve mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Sure Baqara Medine'de nazil bo'lgan 286 oyat. Nəhayət şəfqətlik mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Alif lam mim. Bu kitapta yani Kur'an-ı Kerim'de hiç şek yok. Bu takvadarlarga yetekçidir. Olar gayip işinidir, namazına da kılıdır. Olar biz bergen mal mülükten Allah yoluğa sarf kılıdır. Olar sana nazil kılıngan kitapka, senden ilgiriki peygamberlerge nazil kılıngan kitaplarga işinidir ve ahiretke şeksiz işinidir. Ani şular Perverdigarının doğru yolda bulguculardır. Ani şular baxtga erişkichilardir. Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Yani biz tunugunki dersimizde hem de ötkendek bununda 4 basqıçni biz asas qilib dersimizin so'zlaymiz. Birinci basqıçta Qur'on-i Kerimninki Arapçasını o'qish va uningki tarjimasini dash. Undan keyin ikkinchisi shu i'robi haqida, grammatik tahlili haqida to'xtalmoqchi bo'lgan oyatlarningki so'zligi. 3-chi bosqichda grammatik tahlili, 4-chi bosqichda shu grammatik tahlillardagi o'xshashmaslikqa asosan ma'noga bo'lgan ta'sirini ko'rib o'tamiz. El-Kitab, yani zalikel kitabudaki el-Kitab'tun maksat el-Kur'an. Zalikel kitabu, yani şu Kur'an-ı Kerim'de hiç kandak şek şübhi yok diye mende. La raybe fi, la şekke, yani o Kur'an'ın Allah'ın dergahidin boğanlıqda hiç kandak şek şübhi yok diye mende bildirdi. Hudan lil muttaqin ki hudan, bu hudan bayan, dalalet, doğru yol deganni ko'rsatib muttaqin, muttaqi degan asli o'zini ma'lum qilishga tegishli bo'lgan ishni qilmaganlikdan yoki qilmaydigan ishni qilganlikdan o'ziga qarata yurgiziladigan jazoga qo'l uzatib silishdan, shundoq jazo beriladigan ishlarga ne qilib silishdan o'zini saqlovchi degan ma'noda. Ya'ni Allohdan qo'rqadigan, Allohning ahkomlariga ergashadigan kishilar degan bo'ladi. Bu yerda muttaqin deganning ma'nosi. Endi zalikal kitabu la rayba fi hudal lil muttaqinin grammatik tahliliga kelsak, alif lam mim bu uzuk harflar hisoblanib, buningki hurufi muqatta'a, yana uning grammatik vazifasi bo'lmaydi. Endi zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Mana bu Qur'on-i Kerimda hech qanday shak yo'q. Qur'on-i Kerim muttaqilar uchun hidoyat dedik. Endi bu shariki zalika deki za ismi ishora. Yine ko'rsatish ismi. İsmi ishora sukunga mabni bo'lgan, ya'ni ismlar mu'rab ve mebni deb ikki qism bo'linadi, biz bilgandek. Shunga za ismi ishorat mabni ala sukun, sukunga mabni bo'lib fi mahal rafi mubtada. O'rin jihatda boshqa ishlab kelgan mubtada deb qaraladi. Endi zalikadagi za ismi ishorat bo'lsa,
lam nim buludu degende lamil bu'd. Yani muşu zalikaning yiroqligini ko'rsatib turadiganligini bildirish uchun kelgan lam. Anda biz kap jo'tsa kap xitob, ya'ni muşu gapning kimga xitob qilinganligini, bir odamga xitob qilindimi, ikki odamgami, ko'p odamgami deganni bildirish uchun ini zalika xitob Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qilingan xitob bo'lganlikdan shunga ka deb birlik xitobni bildirgan kap kelgan. Demek zalika mana bu mubtada bo'ldi grammatikalik jihatda. Yine cümlenin egisi mubtada deganimiz şu cümleden egisi bo'lib, buningdan xabar beriladigan egini ko'rsatib turadi. Endi kitob mushu ismi ishoratdan zalika degan ismi ishoratdan badal bo'lib marfu alamat rafi ad-damma. Yani zalika kitob muzalikaning izohlovchisi, yani ismil işaretin ko'rsatish almashtirdan keyin ilib lomning ismgazi ko'pincha vaqtda buni badal deb qarasak bo'ladi. Endi buning boshqa alomati damma. Nimishqa al-kitob boshqa ishlarga rafi o'qiladi desa, chunki shu zalika mubtada marfu bo'lganligi uchun al-kitobni marfu bo'ladi. Ya'ni al-kitob zalikadin ne izohlab beradi. Zalikadin bo'lgan maqsad kitap ekanligi ve zalikaning i'robining boshqa ishlab tutganligini ko'rsatib turadi. Endi shundaqla al-kitobning ismi ishoraning xabar bo'lishimi durust. Ammo mubtada yana zalika mubtada al-kitobni badal degan qarash kuchli bo'lsa-mu, lekin al-kitobni xabar desak mi bo'ladi. Zalika mubtada al-kitobini xabar deb qaralsa yana bo'ladi. Endi la rayba zalikel kitabı la rayba fi hudalil muttaqinki la rayba la nafiyel cins cinsi hukmini inkar qiluvchi uchun la bo'lib bu innining amalini amal qiladi. Xuddi inni qanday amal qildi? Inna annaka anna nakalnayta la'alla bu harf mushabbah bil fil deymiz. Bu ismliq cümlenin başı kishib mubtadani o'zining ismisi qilib nasb o'qitadigan, xabarni o'zidan xabar qilib marfu rafi o'qitdi. Ya'ni ismini zibar, xabarni pash o'qitgan bir omilning qatoridan Alloh nafil jinsdimi amali o'sha innaga o'xshash amal qiladi. Ammo ma'na jihatda bir turini, bir jinsi turini nafi qilish roliga ega. Endi rayba mushu laning ismisi mabni alal fath. Yani la nafiyel cinsinin ismi ma'lum şartla hazır bo'lganda cho'qim fathaga mabni bo'ladi. Tushuntirishlar qilganasiga mabni bo'ladi. Mishada ismi la raybidagi rayba shu laning ismi surib fathaga mabni fi mahalli nasb. O'rin jihati tushuntirishlar qilgan deb qaraymiz. Unda bo'lsa xuddi la inniga o'xshash amal qilguvchi deganligimiz uchun unda da laga innining ism ve haber ketkenga o'xshash buning ism ve haber kirdi. Fihi jari majrur mutaalliqi mahzub, ya'ni tashlangan xabarga aloqador. Fihi haqiqiy tashlangan bir xabar va ash xabarga aloqador bo'lib, uning taqdiri mavjudun. Ya'ni la rayba fihi mavjudun bo'lib, o'shada fihi fi mahall rabbi xabar. Urun jihatda boshqa ishlab kelgan xabar o'to tashlangan raybinin la raybinin taşlangan xabar bilan qo'shilib. Taqdiri la raybi mavjudun fihi degan ma'noda. Ya'ni u Qur'oni Karimda hech qanday shak shubha mavjud emas degan ma'noni bildiradi. Anda da bu yerda biz laning ismisining rayb ekanligini, xabarining fihi jari majrur taşlangan mutaalliq bilan qo'shilib xabar bo'lganligini o taqdir qilsak mavjudun taqdir qilinganligini ko'rib o'tgandan keyin la rayba fi degan jumla zalika degan ism ishoraning xabari deb qaraladi. Bu chaqda biz la rayba fihni xabar deb qaragan chig'imizda zalikal kitabu la rayba fi deb qiroat mushu buncha o'qiladiki, ya'ni fihi da to'xtalaydi. Qiraatda fi'da to'xtaymiz. Budan ism ishoratning yana shu zalika degan ism ishoratning ikkinchi xabari bo'lib, marfu boshqa ishlab kelgan bo'ladi. Ya'ni alif budanning oxiri alif bor, alif ustida
ba deb qaralgan dammi bilan boshqa ishlab kelgan. Chunki hudan ism mahsurlarda shu kelish alomatlari taqdiran bar deb qaraladi. Shunga alif shu hudan alif oxir alif ustida ba deb qaralgan dammi bilan boshqa ishlab kelgan ikkinchi xabar deb qaraymiz. Yoki hudan ikkinchi xabar desakmi bo'ldi, yoki u hudanni bu tashlangan mubdaning xabar desak bo'ldi. Hudan xabarun marfuun ala izmar mubda. Mubdani taqdir qilib turib tashlangan mubdaning xabari desak bo'ldi. Ana shu Qur'oni Karimda hech qanday shak yo'q. U Qur'on muttaqilar uchun hidoyatdir degan o'xshash. Yoki la rayba bu kalamning oxiri bo'lib, uning xabari tashlangan desak bo'ldi. La raybiki bayan fihini xabar dedik ya, fihini xabar demasdan biz, ya'ni zalika mubtada al-kitab zalikadan badal, la rayba uning xabari shu zalikaning ama la harfi nafiyal cins raybi ismisi xabar tashlangan xabar bilan qo'shilib, shu jumla xabar deb fihini arqis qartibmiz. Yana bu chaqda zalikal kitabu la rayb fihi hudan lil muttaqin deb bunda qira o'qiladi. Ya'ni fihi hudan uchada mustaqil jumla ma'noda. Jumla musta'nif bo'ladi. Uchada fihi xabar muqaddam bo'ladi. Hudan mubda muakhkhar bo'ladi. Ya'ni uchada fihini ilgir kelgan xabar deb qarasak bo'ldi. Ama muttaqin lil muttaqinin bo'ldi desang, lil muttaqin jari majrur, ya'ni lam huruful jar, muttaqin majrur, alamatul jar al ya niyabatan anil kasra, çünkü cemi muzakkar salim. Cemi muzakkar salimda ya shu kasriga naib bo'lib keladi va fathaga naib bo'lib keladi. Bu dammiga naib bo'lib kelganga o'xshash. Endi misal lil muttaqin jari majrur hudanga mutaalliq desak bo'ladi. Ya'ni uchada u masdar deb hudanni hadayatining masdar deb qaragan chog'imizda jari majrurni hudanninki mutaalliq, yine hudanning maf'ulun bi g'ayri sarih desak bo'ladi. Yoki u lil muttaqin degan jari majrurni hudanning sifati deb qarasak bo'ladi. Ya'ni u chog'da ya'ni shu lil muttaqin jari majrur tashlangan mutaalliq bilan qo'shib hudanning sifati bo'ladi. Endi biz bu zalikal kitabi la rayba fi hudan lil muttaqinni 4 xil holatda qarash bilan i'rob qo'ydik. Bunga qaraydigan bo'lsak, birinchisi zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqinda zalika mubtada, al kitabu birinchi xabar, la rayba fi ikkinchi xabar bloki, hudan lil muttaqin uchinchi xabar bloki bo'ladi. Ana shu Qur'oni Karim uningda hech qanday shak yo'q, muttaqilar uchun hidoyatdir degan bo'ldi. Yoki ikkinchi xil qarashda zalika mubtada, al kitabu zalikadan badal. Zalika mubaddal. Demak zalikal kitab juz'ul mubtada bloki bo'ladi. La rayba fi bu birinchi xabar bloki, hudan lil muttaqin ikkinchi xabar bloki deb qaralsa bo'ladi. Ama lil muttaqinin hudanning sifati o'tqanligida uning da o'zgarish yo'q yoki uning maf'ulun bi g'ayrisi bo'lishda. Uchinchisi zalikal kitabu juz'ul mubtada, ya'ni shu al kitab shu zalikadan badal degan qarashimizga asosan. Ama la rayba fi shu birinchi xabar xabar desak bo'ldi, birlam xabar va o'chada zalik uchinchi xil qarash zalika zalikal kitabu mubtada bloki, la rayba fi xabar. Ama hudal muttaqin tashlangan mubtadaning xabari bo'lib mustaqil jumla va hudal lil muttaqin degan ma'noda. Ana shu Qur'oni Karimda hech qanday shak shubha yo'q. Shu Qur'oni Karimning Alloh dargohidan nozil bo'lganligida hech qanday shubha yo'q. U Qur'on muttaqilarga hidoyatdir desak, u Qur'on muttaqilarni hidoyat qilg'uchidir desak, o'sha lil muttaqin hudan degan masdar ma'nosida u Qur'oni Karim muttaqilarni hidoyat qilg'uchi degan vaqtimizda hudan hadin degan ma'noda masdar
ism fa'il ma'nosi bilan ishlatildi, ism maf'ul ma'nosi bilan ishlatildi. Hudan degan masdar hadin degan ism fa'il ma'nosi bilan bo'lib, lil muttaqin jar majrur shu hudanga aloqador yana shu maf'ul bi g'ayri sarf bo'ladi. Ammo biz lil muttaqinni hudanning sifati desak, tarjimada o'zgarish bo'ladi. U Qur'oni Karim muttaqilar uchun hidoyatdir deb tarjima qilamiz. 4-xil qarash zalikal kitabu la rayba fi hudal muttaqinda zalikal kitab mubtada bilki la rayba shu tashlangan mavjudun degan shu xabar bilan la nafil cins raybi ismisi mavjudun la'ning tashlangan xabar bo'lib la rayba shu zalikal kitobdagi xabar bilki bo'ldi fi hudal muttaqin u mustaqil jumla bo'ldi. Ya'ni Qur'oni Karim da hech qanday shak shubha yo'q. U Qur'oni Karimda muttaqilar uchun hidoyat bor degan bo'ldi. Agar biz fihini ilgir kelgan xabar, hudanni keyin kelgan mubtada degan vaqtimizda tarjimada o'zgartirdiki, u Qur'oni Karimda muttaqilar uchun hidoyat bor degan ma'no chiqdi. O chaqda fihi ilgir kelgan xabar tashlangan aloqasidan qo'shib, hudan keyin kelgan mubtada muttaqin hudanning sifati bo'ladi. Shuna qaraymiz. Endi allazina yu'minuna bil g'aybi va yuqimuna as-salata va mimma razaqnahum yunfiqun. Ana ashular, ya'ni o muttaqilar g'aybga iymon keltiradigan, namoz o'qiydigan, biz bergan mol dunyodan chiqim qiladigan kishilardir dedik. Endi bu yerda yu'minun deganning ma'nosi yusaddiqun degan bo'ladi. Yu'minuna bil g'ayb yusaddiquna bil g'ayb. Yana ular g'aybga ishonadigan gap g'aybni tasdiqlaydi. Nima u g'ayb? Jannat, do'zax, qiyomat, hisob va shunga o'xshagan shu g'aybiy ishlarni tasdiqlovchi ular degan bo'ldi. G'ayb yana his tuyg'u bilan, aqllar bilan bilinmaydigan, faqat vahiy bilan bilinadigan ishlarni g'ayb deb qaraymiz. Endi yerga salat-chu, salatning duo ma'nosi bor, tarahhum mehribonlik qilish, shafqat qilish degan ma'noda keladi, istig'for aytish, mag'firat talab qilish degan ma'noda keladi. Ammo bu oyat karimda uyquni salatga, salat bu yerda ruku va sajida egisi bo'lgan bir amal ibodatni ko'rsatib turadi. Endi yuqimuna salatga yuqimuna yuadduna as-salata al-mafruza. Farz bo'lgan namozlarni ado qiladi, yuqimun ado qiladi degan bo'ldi. Ya'ni aqama yuqimu o'lchamlik ruku sajdalari hamma demak namozning butun talab, namozda ado qilish talab qilingan barliq talablari o'lchamlik ado qilganini ko'rsatib turadi. Va mimma razaqnahum yunfiqun yuzakkun va yatasaddaqun degan ma'noda. Ya'ni biz bergan rizqlardan mal dunyolardan ular zakatini ariydi, uni uningdan sadiqa qiladi degan. Mimma bu yerdagi shuni biz ularga rizq qilib bergan, biz ularga bergan mal dunyoning bir qismini sadiqa qiladi, bir bo'lakini shu Allohning yo'lida chiqim qiladi degan. Rizq yine Allah bergan ata ihsonni ko'rsatib turadi. Endi allazina yu'minuna bil g'aybi va yuqimuna as-salata va mimma razaqnahum yunfiqun. Grammatikalik tahlil qilganimizda allazina yu'minuna bil g'aybi ki allazinaning i'robi 3 xil qaraladi. Allazinani mahallan marfu dashkim bo'ladi, mahallan mansub dashkim bo'ladi, mahallan majrur deb qarashqim bo'ladi. Demak, boshqa ishlab keldi desak bo'ldi, shunki ishlab keldi desak bo'ldi, igrik ishlab keldi desak bo'ldi. Demak, rab'ini boshqa ishlab keldi deyishimiz uchun allazina ismul mavsul mabni alal fath fi mahall rab'i xabar li mubtada mahzub taqdiruhum. Ya'ni rab'i biz u joyda allazinni rab'i desak, boshqa ishlab kelgan desak allazinni ya'ni tashlangan mubtadaninki xabari deb qaraymiz. Yani allazina ism mavsul fathaga mabni urunjada boshqa ishlab kelgan xabar nimaning tashlangan mubtadani. U mubtada qolsa hum. Yani ular g'ayb ishonadilar ular. Kimlar ular? Shu muttaqilar.
deb hum degan zamir muttaqi qaytdi. Allazina tashlangan hum degan mubtani xabar bo'lib mahalla marfu deymiz. Ikkinchi masalan humul-lazina yu'minuna bil g'ayb degan bo'ldi o chaqda. İkinci qarash nasb o'qilib tushuntirishlar keldi deb qaralsin bo'ladi. O chaqda allazina ism mavsul mabni alal fathi fi mahall nasb maf'ulun bih. Ya'ni maf'ulun bih bo'lib a'ni degan filning maf'ulun bih. Ya'ni zalikal kitabu la rayba fi hudal lil muttaqin deb qo'ygankin allazina yu'minuna bil g'aybdagi allazinani biz tashlangan filning maf'ulun bih. A'ni degan filning ya'ni a'nil lazina yu'minuna bil g'ayb. Ya'ni u muttaqilar uchun hidoyatdir. Men u muttaqilardan g'aybga ishonadigan, g'aybni tasdiqlaydiganlarni maqsad qilaman degan ma'no chiqadi. Endi igilik qilishlar kelgan zir o'qilgan desak bo'ldi. Ism mavsul mabni alal fathi fi mahalli jar muttaqinning sifati. Sifatil muttaqinning sifati bo'ladi. Ya'ni ilif lam mim zalikal kitab la rayba fi hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil g'ayb. O Qur'oni Karim g'aybga iymon keltiradigan, g'aybga ishonadigan muttaqilarning uchun hidoyatdir degan bo'ldi. Endi demak allazina mana shu qarash chiqardi. Yu'minun bildirsangiz yu'minuna fi'l muzari marfu. Ya'ni fi'l muzari deyishimiz chunki har qanday fi'l mozining boshiga 4 harfning birisi qo'shilsa fi'l muzari bo'ldi. Ya'ni atayda atayam deymiz. Masalan alif nun ya ta'dan iborat. Shu yu'minun fi'l muzari marfu. Başka işlep kelgan fi'l muzari. Alamat tarafi subutun nun. Nunning bekib kelganligi. Çünkü bu 5 filning qatoridan. Ama fa'il vav zamir muttasil fi mahall rafi fa'il oldu. Yani vav aşağıdaki yu'minun vav zamir muttasil urun cihati başka işlep kelgan fa'il deb qaraladi. Demek yu'minun degan bu cümle fi'liye la mahallaha min al-i'rab. Cümlede grammatik o'rni olmaydi. Çünkü bu ism mavsulning siylasi. Allazin degan ism mavsulning siylasi bo'ladi. Endi biz bayam yu'minuna degan fe'l marfu alamatir rafi subutun nun dedik. Bu nima demakchi bu gapdan desa arab tilida af'alul khamsa deydigan bir gap bor. 5 dani fe'l deydigan bir gap bor. Bu 5 dani fe'l deb nimani maqsad qilmaydi desa har qanday bir fe'l muzariga alif snayn vavul jamaa yaul muxataba qo'shilgan bo'lsa bu fe'l 5 fe'l deb qaraladi. Ya'ni masalan yazhabu desak yazhabani yazhabuna tazhabani tazhabina deganga o'xshash. Shu oxirida bu 5 fe'l deymiz. Alif snayn qo'shilgan bo'lsa ishkalikning alifi yoki vavul jamaa ko'plikning alif qo'shilgan bo'lsa yoki ayollik birinchi shaxsning yoz qo'shilgan bo'lsa bu fe'l 5 fe'l bo'ladi. Bu fe'lning bosh kelish alomati subutun nun. Nunning aşı yu'minuna deymiz, yazhabuna deymiz, yaktubana deymiz. Aşağıdaki nunning kelganligi, aşağıda nunning bekib kelganligi bu fe'lning bosh kelish kelganligi, rafilikning alomati bo'ladi. Ama nunning tashlanganligi uchun alomatun nasbi val jazmi hazbun nun deymiz. Nunning tashlanganligi nasbilik alomat bo'ladi va nasbiki qayeri nasbilik alomat, jazmilik alomat bo'ladi. Ama nunning bekib kelganligi bu baş kelishning alomati. Shunga uning baş kelish alomati subutun nun. Amma alomatun nasb val jazmi hazbun nun deb qaraymiz. Nunning tashlanishi deb qaraymiz. Endi bil g'aybi lil mesela yu'minuna bil g'aybi dedik. Bil g'aybi nima bo'ladi so'ng? Bil g'aybi jar majrur. Bil g'aybdagi ba urful jar al g'aybi majrurlik ba'ning sababi bilan zir o'qilgan deb qaralib bil g'aybi mush yu'minunga aloqador. Ya'ni yu'minunninki maf'ulun bi g'ayri sarih deb qarasak bo'ladi. Mahalla mansub deymiz u chaqda. Va yuqimuna as-salat ki wo harfati yuqimuna atba ma'tuf yu'minuna ma'tuflay. Yu'minuna nim bo'lgan allazin degan ism mavsulning silasi bo'lganda yuqimun mu shu allazin degan ism mavsulning silasi bo'lgan at bo'lg'achqa
bu ism mavsulninki silisiga at bo'lganligi uchun bu silning hukmida bo'ladi. As-salata yuqimuna as-salatki as-salata mushu maf'ulun bih yuqimunaning maf'ulun bih mansub alamatun nasbi al-fatha. Ama yuqimunu yine şu 5 bilinin qatarıdan yu'minunun o'xshash şu 5 bilinin qatarıdan buludu. Şu yu'minunga qandaq tarkib berilgan bo'lsa shunga o'xshash. Ve mimma razaqnahum yunfiqun ki vav huruful atba mimma razaqnahum yunfiqun ma'tub yu'minuna bil g'ayb ma'tufun alayh. Endi ma'tub ma'tufun alayhning hukmi oludu. Harfi atbidin kin kagini ma'tuf buludu. Bağlanğıcı huruful atbinin aldığı kelime ma'tufun alayh oludu. İkisi ma'tuf ma'tuflayning hükmünde ortak buludu. Endi ve mimma'daki mimma çözülse mimma jar mecrur mim hurufi jar ma ismul mevsul bulup endi ismul mevsul bulup mimma jar mecrur bu yunfiqun qalaqlar. Onun mef'ulun bi gayri sarih buludu. Endi ma ismul mevsul mebni ala sukun fi mahalli jar. Razaqnahum'dan buludu desek razaqnahum ma razaqnahum yunfiqunki razaqnahum razaqa fil mazi mebni ala sukun. Razaqnahum men türünkü dersimizde dep öttük. Fil mazi 3 xil halatning biriga mebni buludu. Ya sukunga mebni buludu, ya dammiga mebni buludu, yoki fathaga mebni buludu. Endi qanday chog'da sukunga mebni buludu desek 9 xil holatda agar biz tilni 14 shaklda turligan vaqtimizda 9 xil holatda sukunga mebni buludu. Yani naul fa'il tutashgan chog'da, taul fa'illar tutashgan chog'da, nunun nisbat tutashgan chog'da sukunga mebni bo'ldi. Razaqnahumniki razaqa, razaqadiki razaqnahumniki razaqa fil mazi mebni ala sukun. Sukunga mebni chunki uningga naul razaqnahum na fa'il naul fa'il tutashganligi uchun na zamir muttasil marfu zamir muttasil marfu alamat fi mahalli raf'i fa'il oludu. Endi maf'ul zamir muttasil mansub fi mahalli nasbi maf'ulun bih oludu. Yani razaqnahum biz ular rızık bergen ekan. Ve mimma razaqnahum yunfiqun. Demek endi mushu ismi mevsulning silikati dedik. İsmi mevsulning silisi cümle ismi yardım bolsa yoki cümle fi'li yardım bo'lganda ism mevsulga ism mevsulning silisidan bir rabita bo'lish kerak. Ism mevsulning silisi bilan ulanma cümlesidan bog'lab turadigan bir bog'lanchi bo'lish kerak. Bir rabita ait bo'lish kerak. Ism mevsulning silisidan ism mevsulning o'ziga jins turi sonda moslashadigan bir zimir qaytish kerak. Unda da ve mimma razaqnahum yunfiqun olsun. Diki ve mimma razaqnahum yunfiqun. Razaqnahumdan mağa qaytadigan zimir barmı? Yo'q. Bu zimir tashlangan. Asasi ve mimma razaqnahum iyyahu yunfiqun. Yani biz ularga rizq bergan narsalarning ba'sini ular chiqim qiladi. Yani mimma razaqnahum iyyahu. Bir narsaki rizq berdik biz ularga o narsani desek iyyahu ma qayta tashlangan. Yani ism mavsul qaytgan zimir, ism mavsulning silisidan ism mavsul qaytgan zimir maf'ulun bihi bo'lib ketgan zimir bo'lsa ko'p hollarda tashlanadi. Yunfiqun yine fil muzari marfu alamat rafi subutun nun. Çünkü bu 5 bilinin qatarından bayanda o'tgandek fa'il vavul jamaa mabni ala sukun fi mahalli rafi fa'il bo'ladi. Bu وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ ki hem de sözlük manası geldiğimizde bima unzile ilektin ne maksat degende yine Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem'ge nazil kılınan Kur'an ve sünnet yine hadis maksat kılınadı. Bima unzile ilek sizge ey Muhammed Aleyhisselam sizin nazil kılınan nasiga işinadigan degan gap yine sizge nazil kılınan Kur'an-ı Kerim'ge sizge nazil kılınan sizge vahiy kılınan hadislarga işendigan degan. Allazina ular sizge nazil kılınan Kur'an ve hadisga işinidu. Sizden ilgirikilerge nazil kılınan Tevrat, İncil o'xshash kitaplarga işinidu ve ular ahiretki şeksiz işinidu.
Şuna ve ma unzile min qablik Tavrat o'xshash ilgirki Qur'oni Karim nozil bo'lishdan oldingi kitoblarni ko'rsatdi. Ve bil ahireti hum yuqinunki yuqinun yusaddiqun ma'nosida. Ular oxiratni jazmiyat qiladi. O'lgandan keyingi hayotlik yurtini mangulik yurti bor oxiratni tasdiqlaydi va uningdagi barliq hisobotni jazo mukofotni tasdiqlaydi degan ma'noni bildirdi. Endi buning grammatikalik tahlili kelgan vaqtimizda vallazina yu'minuna deki bu huruful atba allazina yu'minuna ma'tub allazina yu'minuna ma'tub allazina yu'minuna bima unzila ilayk ma'tub buludu allazina yu'minuna bil gayb ma'tufun alayh buludu. Yine bu çağda allazina yu'minuna bil gayb mu şu muttaqillarning sifatinin qatoriga kirdi. Ya'ni o Qur'oni Karim şu muttaqilar uchun hidoyat dedi. O qanday muttaqilar desa namoz o'qiydigan, zakat beradigan degandan keyin endi ular şu muttaqilar namoz o'qish bilan, zakat berish bilan sifatlandi. G'aybga ishonish bilan sifatlandi. Yine g'aybga iymonga ishonadigan, namoz o'qiydigan, zakat beradigan deb 3 tane sifat bilan sifatlandi. Bu atbil bilan bo'lgan uchinchi sifat demaymiz. Endi yana birisi vallazina deb bu harfat allazina yu'minuna bima unzila ilayk aw allazina yu'minuna bil g'ayb at bo'lganlik uchun bu mu shu muttaqinning sifatining qatoriga kirib ketadi. Ya'ni ular sizga nozil qilingan Qur'oni Karimga, sizning ilgirkilarga nozil qilingan Tavrat, Injillarga ishonadigan, oxiratga jazmiyat qilgan kishilar degan ma'no chiqdi. Shunga endi allazina yu'minuna bima unzila ilayk allazina yu'minuna i'rabi xuddi yuqorqi oyatdagi allazina yu'minuna bil g'aybdagi allazina yu'minuna i'rabi o'xshash. Bima unzila ilayk desa bima unzila ilayk ba huruful jar ma ismul mavsul mabni ala sukun fi mahalli jar mutaalliq yu'minu. Yani ma degan ism mavsul mishada sukun mabni bo'lib urunjati igilik kuchlikka kelib yu'minun qalaqlar. Yu'minunki maf'ulun bi g'ayri. Bima unzila ilayk yu'minun. Sizga nozil qilingan Qur'oni Karimga ishonadi degan ma'no chiqadi. Unzila fil mazi mabni lil majhul. Yani unzila majhul darajada qurilgan o'tgan zaman fili fa'il naibul fa'il zimr mustatir. Fil majhul darajada qurilgan chuqum uning fa'ili kelmaydi, naib fa'il. Naib fa'il zimr mustatir, uning taqdiri huwa. Yani u sizga nozil bir narsaki nozil qilindi u narsa sizga. İlayka ila huruful jar kaf zimr muttasil mabni fi mahalli jar urun jihati igilik qilishlar kelgan tutashqich ishtik almashuluq kap bu ilayka unzilaning maf'ulun bi g'ayrisiri shunga mutaalliq bo'ladi. Unzila ilayk ma degan ism mavsulning silasi bo'ladi. La mahalla min al-i'rab ism mavsul silasining jumla grammatik o'rni yo'q deb biz birinchi darsimizda shunday qilgandik. Wa ma unzila min qablik wa ma unzila min qablik dik wa huruful atba ma unzila min qablik ma'tuf yani bağlanğıcı ma unzila ilayka ma'tuf ilay bağlanğıcı. Demek ma unzila min qablik ma unzila ilayka bağlandı. Demek bu ma'tuf yine bu ma'tuf mu şu ma'tufun alayga o'xshash i'rob beriladi. Uni i'robida o'zgarish yo'q. Endi ve bil ahiratuhum yuqinun ve bil ahiratuhum yuqinun geldi. Anda da vav huruful atba bil ahiratuhum yuqinun ma'tuf bağlanğıcı yu'minuna bima unzila ilayk ma'tufun ilay bağlanğıcı deb qaraymiz. Ve bil ahireti hum yuqinun ne biz ma unzila min qablik kemas yu'minun bima unzila ilayk 5 kat qilamiz. Bil ahireti jar majrur ba hurufi jar ahireti majrur bil jar majrur yuqinunning maf'ulun bi g'ayrisi shunga mutaalliq. Ami bil ahireti hum yuqinun hum zamir bariz ashkar zimr munfasil
bir rab. Yani biz aldığımız dersimizde zamir çoğun cihetten ikiye bölündü. Zamir munfasil ve zamir muttasil. Zamir munfasil ikiye bölündü. Zamir rab munfasil bir rab, zamir munfasil bin nasb degan, iyyakini zamir munfasil bin nasb degan bo'lsa, hum zamir munfasil bir rab bo'ladi. Boshqa ishlab kelgan mustaqil qo'llanuvchi kishilik almashulib, o'rin jihatda boshqa ishlab kelgan mubtada ega. Yuqinun yine fi'l muzari marfu. Yine boshqa ishlab kelgan fi'l muzari, uning boshqa ish alomati nunning bekitib kelganligi, chunki u 5 bundan qatordan subutun. Endi ve bil ahir hum yuqinun vav, am yuqinundaki vav zamir muttasil fi mahalli rafi fa'il deb qaradi. Ulaika ala hudan min rabbihim ve ulaika humul muflihun sözüki kelsak, al muflihun bu faizun degan ma'noda. Nijat topquchi zafiruna bima talabu. O'zining talablariga erishguchi, maqsad murodiga yetguchi degan ma'noda ishlatildi. Grammatik tahlilga kelsak, ulaika ala hudan min rabbihim deki ulaika ismi ishara mabni alal kasri fi mahalli raf'i mubtada. Ulaika deki ulai zamir. Ulai ismi ishara mabni alal kasri fi mahalli raf'i mubtada. Urunjati boshqa ishlab kelgan mubtada. Ama kaf harfil xitob biza bayon 5 deb bo'ldik. Ala hudan ala huruful jar, hudan majrurub jar majrur, şu taşlangan mutaalliq mahzub deymiz. Taşlangan şu sözlen qo'shilib xabar. Mahzub qalaqidar olup taşlangan haqiqiy xabar ala hudan bu şu jar majrur taşlangan aloqadarlik so'z bilan qo'shilib xabar. Haqiqiy xabar taşlangan. Taqdiri ulaika sairuna ala hudan. Yani aşular hidayet üstüde mang'uchilar ular. Yoki kainun deb kelsak, yani aşular hidayet üstüde bo'g'uchilar ular. Yoki mustaqirunni taqdir qilsang bo'ldi, yani ular hidayet üstüde qaror oluvchilar deganga o'xshash. Ishadaki ala hudan jar majrur bu chuqum bir narsa aloqador bo'ldik. Chuqum ishara mutaalliqi tashlangan, buning taqdiri sairun deb taqdir qildik. Min rabbihim ulaik ala hudan min rabbihim min hurfi jar rabbi majrur rabbul muzaf himzul muzaf olup min rabbihim bu mutaalliq mahzub. Bu mutaalliq mahzub hudanning sifati. Tashlangan harfi jarning tashlangan aloqadorlik so'zi bilan qo'shib hudanning sifati. Biz hudanni ism degan vaqtda ana ashula Rabbining Rabbi tirbidan bo'lgan bir hidoyat ustida. Yani min rabbihim min hurfi jar. Chuqum harfi jar biz tushungan degandek yetti narsaning birisiga aloqador bo'ladi. Shu misharga o'xshash, anada minning mutaalliq tashlangan haqiqiy xabar hudanning haqiqiy xabari tashlangan. Min rabbihim haqiqiy xabarga ashuna aloqador. Yani asisa ulaika sairuna ala hudan nazilin min rabbihim. Yani Rabbi tirbidan nazil bo'lgan hidoyat ustida mang'vatadilar degan bo'lib, min rabbihim tashlangan nazil degan tashlangan mutaalliq bilan qo'shilib hudanning sifati. Ulaika ala hudan min rabbihim degan mana bu jumla isnafiya la mahalla min al-i'rab. Yine bu yenidan boshlangan bir mustaqil jumla hisoblanadi. Chunki 5 jumlaga hech qanday atbilik roli yo'q. Ama yer cümle isnafiya deganligimiz 5 jumla bilan ma'noda hech qanday aloqasi yo'q demoqchi emas. Ya'ni i'rob grammatikalik jihatda, i'rob jihati grammatikalik qoida jihatda undan uzilgan mustaqillab kelgan, ama ma'noda aloqasi bor. Endi va ulaika humul muflihun va huruful atba, ulaika humul muflihun ma'tuf bog'languchi, ulaika ala hudan min rabbihim ma'tufun bog'lanilguchi bo'ladi. Ulaika ala ulaika humul muflihun ki ulaika ismi ishara mabni alal kasri fi mahalli raf'i mubtada. Yine bu biz ulaikning 3-qadimga yetishog'achqa bunda g'oyat to'xtalmadik. Hum ikkinchi mubtada al-muflihun humning xabari bo'lib marfu alamati raf'i vav. Yani başlangıç alameti vav bo'lib
niyabeten an dhamme dhammıga vakillab kelgan. Çünkü cemi muzakkar salim. Bayan deb o'tganimdek cemi muzakkar salim cemi qilinganda o bilan yoki ya bilan qildi. Ya u fathaga ve kasrga niyabeten kelgan bo'lsa, bu dhammiga niyabeten keladi. Endi humul muflihun degan jumla ulayikning xabari bo'ladi. Demak, ulayik mubtada, hum ikkinchi mubtada, al muflihun humning xabari bo'lib, humul muflihun degan ismli jumla ulayik degan mubdaning xabari bo'ladi. Bu bir xil qarash. Ikkinchi xil qarashda, ya'ni ulayika mubtada, unda masala yo'q. Hum damirul fasli. Yine mubtada bilan xabarning o'ttirini ayirish uchun kelgan zimir, ammo ma'noda bir xil kuchlilikni ifodalaydi. Endi zamirul fasli ulayka mubtada, al muflihun ulaykining xabari bo'ladi. Hum zamirul fasli jumla grammatik qo'llanmaydi. Anda da ikkisinki birinchi qarashda ulayka humul muflihun, ulayka mubtada, humul muflihun jumla xabari. İkinci xil qarashda ulayka mubtada, al muflihun xabar, hum zamirul fasli. Birinchisida ana ashular ular nijat topquchi. Endi zamirul fasligimiz ana ashular bo'lsa nijat topquchilardir deb ashla ifodalaydi. Mana bu bugungi bizning darsimizdan ikkinchi darsimizdagi Sura Baqaraning 1-oyatidan 5-oyatgacha bo'lgan grammatik tahlil darsimiz mush yerda oxirlashdi. İnşallah kinki dersimizde Allah kurashga nasip qilsin. Kinki dersimizde davomlashtirib Allah bizga nasip qilsin, muvaffaq qilsin. Kinki dersimizde görüşeli ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alamin.